Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli YouTube tomoshabinlari. Siz har doimgidek YouTube'dagi Sardorbek o'z kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, bugun ajoyib bir videorolik bo'ladi. Kanalimizda mehmon bo'lib bizni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsangiz, hoziroq obuna bo'ling va qo'ng'iroqcha tugmachasini yoqib qo'ying. Chunki qo'ng'iroqchani yoqib qo'ysangiz, kanalimizga jo'natilayotgan eng so'nggi qiziqarli videoroliklar sizga tezroq yetib boradi. Do'stlar, bugun ajoyib videorolik, siz so'ragan, siz kutgan yangicha bir usuldagi videorolik, chunki ko'plar so'raydi, faqat o'sha texnika narxini chiqaraverasizmi degan savollar bilan kommentariy yozishgan ekan. Ya'niki, bugun zapchast, ya'niki ehtiyot qismlari, texnika uchun ehtiyot qismlari, zapchastlarini narx-navolarini bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Bugun mashinalar uchun ham bor, o'sha pultopar texnika, gaz 53 mashinalar uchun ham qandaydir bir ehtiyot qismlar, ya'ni zapchastlar bor sotiladigan. Va xullas do'stlar, ko'p gapirib vaqtingizni olish niyatim yo'q. Qandaydir texnikaga qiziqsangiz, ushbu videorolikni o'tkazmasdan ko'ring. Sizga ham bir qandaydir bir zapchast chiqib qolishi mumkin. O'sha qiziq bo'lsa, telefon raqamlari bilan birgalikda keltirilgan, sotib olib foydalanishingiz mumkin. Bu albatta yangi loyiha, shuning uchun bitta-bitta like'ni bosib qo'llab-quvvatlang. Fikringizni kommentariyada albatta yozing. Bunaqasi hali bo'lmagan YouTube tarmog'ida zapchastlardan ko'rsatamiz bugun. Qani videoni ko'rishga ketdik. Bitta-bitta like'ni bosib videorolikni boshlaymiz do'stlar. Birinchi sotiladigan o'sha ehtiyot qism zapchast konditsioner. Hozirda Qashqadaryo viloyat Qamashi tumanida ekan ushbu konditsioner. Xo'p, foydalanilgan, ishlatilgan rabochi desa ham bo'ladi. 100% ishlaydi, 2016 yili, hamma narsasi bor. Holatni o'zingiz ko'rib baho berishingiz mumkin. Narxi 1 million 300 ming so'm deb aytilmoqda. Qiziqadiganlar bo'lsa, marhamat, ekranda nomerlarni qoldiraman, qo'ng'iroq qilib savdolashib sotib olishingiz mumkin. Marhamat do'stlar. Davom etamiz do'stlar. Cobalt arqa bufer rangi oq, Qarshi shahrida ekan, Qashqadaryo viloyati. Cobalt 2011-dagi ishlatilgan ozroq mana shu ko'rib turgan teshilgan joyi bor ekan, shuning uchun almashtirilgan, hozirda bekor turibdi, sotiladi. Narxi 100 ming so'm deb aytilmoqda. Marhamat, qiziqadiganlar bo'lsa, ekranda nomerlarni qoldiraman, qo'ng'iroq qilib savdolashib sotib olishingiz mumkin. Marhamat do'stlar. Metan gaz balon so'raganlar uchun metan 100 talik, yil 2019, hozirda Yakkabog' tumanida ekan. Bugun asosan do'stlar Qashqadaryo viloyatidan bo'ladi, ayni zapchastlardan. Like'ni ayamang, kommentariyada fikrlarni yozasiz. Lacetti 2004-2013 yillarda ishlatilgan. Holati yaxshi turibdi, o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Xuddi mana shu shaffof metan. Narxi 2 million so'm deb aytilmoqda. Qiziqadiganlar bo'lsa, ekranda nomerlarni qoldiraman, qo'ng'iroq qilib savdolashib sotib olishingiz mumkin. Davom etamiz do'stlar. Navbatdagi sotiladigan eshik Moskvich 412 ni eshigi so'raganlar uchun xuddi mana shu holatda rasmini ko'rib turibsiz, sotiladi ekan. Narxi 65 ming so'm deb aytilmoqda. Marhamat, kimga Moskvich eshigini qidirib yurgan bo'lsa, qo'ng'iroq qilib savdo qilib sotib olishingiz mumkin. Marhamat do'stlar. Navbatdagi sotiladigan Krilova Fara Qarshi shahrida ekan, Daewoo Nexia'niki 1996-2008 yilda ishlatilgan holati Nexia'ga tushadi. Ko'rishing, o'zi holatni o'zingiz ko'rishingiz mumkin, baho berishingiz mumkin. Holati yaxshi holatda. Narxi 250 ming so'm deb aytilmoqda ushbu Krilova Farani. Marhamat, qiziqadiganlar uchun ekranda nomerlarni qoldiraman, qo'ng'iroq qilib savdolashib sotib olishingiz mumkin. Marhamat do'stlar. Davom etamiz do'stlar, navbatdagi sotiladigan motor dvigatel 206 Gazel Qarshi shahrida ekan, gaz 322-13 Gazel markasiga tushadi. Ishlatilgan yili 2010 yil ekan. 206 plita motor deb yozilgan, tushunganlar tushundi buni. Xuddi shuni qidirib yurganlar juda ham ko'p. Ushbu mana shu narsa narxi 2 million so'm deb aytilmoqda egalar tomonidan. Marhamat, qiziqadiganlar bo'lsa, ekranda nomerlarni qoldiraman, qo'ng'iroq qilib savdolashib sotib olishingiz mumkin. Marhamat do'stlar. Yana bitta sotiladigan motor dvigatel K
Kras Tatra Moskvich deyli yaptı. Yili Tatra T700 markali motor 1996-1999 yıllarda ishlagan ekan. Kras texnikasini motor ishlagan holatni o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Xuddi mana shunday holatda sotiladi. Xuddi shu holatda 1 million so'm deb narx qo'yilmoqda. Kimga qiziqadiganlar bo'lsa, ekranda telefon raqamlarini qoldiraman, qo'ng'iroq qilib sotib olishingiz mumkin. Davom etamiz do'stlar, navbatdagi sotiladigan Tico Baraban. Hozirda Qarshi shahrida ekan, Tico'ga tushadi. 91 yildan 2002 yilgacha ishlatilgan, holati o'rtacha qo'ysa bo'ladi deb yozilgan ekan. Holatni o'zingiz ko'rib baho berishingiz mumkin. Narxi 50 ming so'm deb aytilmoqda. Marhamat, kimga kerak bo'lsa, ekranda nomerlarni qoldiraman, qo'ng'iroq qilib sotib olishingiz mumkin. Marhamat. Davom etamiz do'stlar, o'tgan videomizda kommentariyasida Tico'ga radiator so'raganlar bo'ldi. Bugun mana Tico radiator Qarshi shahrida ishlatilgan radiator Tico radiator sotiladi. Holatni o'zingiz ko'rib baho berishingiz mumkin. Narxi 50 ming so'm deb aytilmoqda. Kimga kerak, kimga shu narsa qidirib yurgan bo'lsa, ekranda telefon raqamlarini qoldiraman, qo'ng'iroq qilib egalari orqali savdo qilib sotib olishingiz mumkin. Marhamat do'stlar. Navbatdagi sotiladigan blok gaz 24 10 blok deb yozilgan ekan. Tushunganlar tushunib olaveradi. Ishlatilgan 1986-92 yilda ishlatilgan. Surochun sotiladi. Holatni o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Narxi 2 million so'm deb aytilmoqda. Marhamat, ekranda nomerlarni qoldiraman, qo'ng'iroq qilib egalari bilan to'liq ma'lumotini olib, savdo qilib sotib olishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan propan gaz balon tabletka 2 bor sotiladi. 48 talik, yili 2016 ekan. Hozirda Qarshi shahrida. Holatini o'zingiz ko'rib baho ham berishingiz mumkin. Holati anchagina yaxshi holatda ekan. Narxi 1 million 200 ming so'mdan deb aytilmoqda. Marhamat, qiziqadiganlar bo'lsa, kimga kerak bo'lsa, ekranda nomerlarni qoldiraman, egalari bilan bog'lanib, savdolashib sotib olishingiz mumkin. Davom etamiz do'stlar, videoga bitta like'ni bosib, kommentariy yozishni unutmang. Xo'p, korobka sotiladi. VAZ 2101 korobkasi 1970-1980 yillarda ishlatilgan. Jiguli korobkada 3-chi skorusda ovozi bor. Shuning uchun sotilmoqda. Narxi 200 ming so'm deb aytilmoqda shu xuddi shu holatdagi korobkani. Marhamat, kimga kerak bo'lsa, ekranda nomerlarni qoldiraman, qo'ng'iroq qilib savdolashib sotib olishingiz mumkin.